bizning kitob dunyosi gazetasining o'tgan yilgi qilgan eng yaxshi ishlardan bittasi shu ko'plab kitoblar nashr qilish va o'sha kitoblarning qatorida shu o'zi asli albaniyalik hozir Amerikada yashayotgan shoir do'stimiz shu Gjeke Marinajning 46 sahifa nomli kitobini o'zbek tilida tarjimasini kitob shaklida kitob holida chiqarish bo'ldi to'g'risi. Buni Mirzohid Muzaffar bilan bizni o'sha yaxshi tarjimonimiz Mirzohid Muzaffar bilan juda go'zal shoirimiz Odil Ikrom tarjima qildilar. Va biz buni kitob holida chop qildik. Va to'g'risi mana shu kichkinagina bir bu yoqdan juda bir kichkina bo'lib ko'ringan bir nimani ichida juda katta bir nima bor ediki mazmun juda katta bir ma'no bor ediki ya'ni bu o'sha adabiyotni millat tanlamasligi adabiyotni mamlakat tanlamasligi va yana adabiyotni butun dardi fikri faqat insoniyat ekanligi inson degan bir tushunchani mavjudligi haqida bir xabar tariqasida to'g'risi bo'ldi bu va bizning yaxshigina bir o'quvchilarimiz uchun sof bir o'quvchilarimiz uchun yaxshigina bir sovg'a bo'ldi man shu kitobdan bir ikki she'r o'qib bermoqchiman so'zim isboti uchun dunyomni yangila dunyomni yangila mening shabbodam zero yangilanish fursati yetdi sarxush vujudimdan oqqan titroqni ichib mening kabi mast bo'lgin sen ham va halovat topgin ishq cho'qqisida qonimni tekshirgin bilasan qaysar bu xarsangni anglash qanchalar qiyin va qanchalar dushvor seni unutmoq muhabbat sarmastdir uni hushyor qil unga bag'ishlagin bir ma'sum o'lim iforlaring oqsin tomirlarimda qo'llaringni sezsin bu qonli qo'lim malak qanotiga ilashgan gunoh tabassum qatiga gizlangan yig'i men seni sevaman degan bir kalom barcha oydinlashar burchaksiz ehromlar hujralarida va dinimiz vulqonlaridan oqayotgan suyuq olov rangida barini fosh qildi sening tashrifing dunyomni yangila mening shabbodam zero yangilanish fursati yetdi